O'zbek va Ozarbayjon xalqlarini yaqin milliy urf-odat va an'analar, umumiy til guruhi va madaniyat din birlashtirib turadi. İki davlat o'rtasida 1995-yil 2-oktyabrda diplomatik aloqalar o'rnatilgan. O'zbekiston va Ozarbayjon o'tgan davr mobaynida barcha sohalarda hamkorlik aloqalarini mustahkamlab, yuqori natijalarga alohida e'tibor qaratib kelmoqda. Bu xususda Markaziy Osiyo xalqaro instituti bosh ilmiy xodimi Azer Adigizalov bilan suhbatimiz bo'lib o'tadi. Assalomu alaykum. Va alaykum salom. Bilamizki, iki davlat o'zaro munosabatlarini rivojlantirishda avvalo davlat rahbarlarining tashriflari muhim ahamiyatga ega. Shu o'rinda kutilayotgan tashrifning iki davlatning o'zaro aloqalarini rivojlantirish istiqbollarida ahamiyati xususida gapirsangiz. Shavkat Mirziyoyevning Ozarbayjon Respublikasiga bo'lajak tashrifi O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovidan keyin ilk davlat tashrifi bo'lib, bu esa o'z navbatida iki davlat rahbarlar o'rtasidagi qardoshlik munosabatlari ramzidir. Tashrif siyosiy, savdo-iqtisodiy, transport, logistika, madaniy-gumanitar sohalardagi yanada bir yangi surat bag'ishlangan holda iki tomonlama munosabatlarni yuqori saviyaga olib chiqarishga xizmat qiladi. Ma'lumki, O'zbekiston ham Ozarbayjon ham proaktiv tashqi faoliyatni davlat siyosatining ustuvor yo'nalishlaridan biri deb biladi. Shu ma'noda mamlakatlarimiz o'rtasidagi savdo-iqtisodiy va sanoat kooperatsiyasi yo'nalishida erishilgan natijalarni qayd etsangiz. To'g'ri, ikki davlat prezidentlarining siyosiy irodasi tufayli oxirgi yillarda o'zaro savdo-iqtisodiy aloqalarning 6 barobar o'sishiga bir imkon yaratildi. O'zbekiston hududida Ozarbayjonning 248 ta korxonasi va ulardan 87 tasi qo'shma korxona o'z faoliyatini olib bormoqda. Ozarbayjonda esa 2018 yildan buyon O'zbekiston havo yo'llari, Artel, 2021 yilda esa yildan boshlab esa Hoji Kabul shahrida UZ Auto Motors va Sam Auto konveyerlari yo'lga qo'yilgan. Davlatlarimiz xalqaro kun tartibidagi masalalarda o'xshash pozitsiyalarga ega. Xususan, Ozarbayjon tomoni Jahon sayyohlik tashkilotining bosh assambleyasi 25-chi sessiyasini joriy yil Samarqandda o'tkazilishini yoqlab ovoz berdi. Bu Ozarbayjonning O'zbekistonning turizm salohiyatiga bergan bahosi deb tushunish mumkinmi? Nima deb o'ylaysiz? Albatta, O'zbekiston va Ozarbayjon xalqaro tashkilotlar doirasida doimo bir-birini qo'llab-quvvatlab kelgan. O'zbekiston Markaziy Osiyoning yuragida joylashgan bo'lib, ulkan madaniy, tarixiy va me'moriy merosiga ega. Bu mamlakatlarning turizm sohasidagi rivojlanishiga muhim ahamiyat kasb etadi. O'z navbatida ozarbayjonlik sayyohlar va sayyohlik kompaniyalari O'zbekistonni o'ziga yana qaytadan ochishga bir imkon yaratadi. Mamlakatlarimiz o'zining transport, tranzit sohasidagi imkoniyatlaridan yetarli darajada foydalana olyaptimi? Bu borada biz Baku portida ochilayotgan yangi imkoniyatlarni ham alohida ta'kidlashimiz mumkin. Albatta, O'zbekiston o'z yuklarini Yevropa davlatlariga yetkazib berishda Transkaspiy xalqaro transport koridoridan foydalanib kelmoqda va Zangezur koridori ham O'zbekiston uchun juda ham istiqbolli hisoblanadi. Ozarbayjon esa Xitoy-Qirg'iziston-O'zbekiston temir yo'lidan foydalanishdan manfaatdor, chunki bu temir yo'lini Transkaspiy yo'li bilan bog'lash imkonini qidirib kelmoqda va agar bu proyekt amalga oshirilsa, bu yagona transport koridori Xitoy bilan Yevropani bog'laydigan yagona bir transport koridoriga aylanib qolishi mumkin. Yaqinda Ozarbayjonda O'zbekiston madaniyat kunlari nishonlandi. Buni biz ikki davlat o'rtasidagi madaniy-gumanitar aloqalarda yangi sahifa ochildi deyishimiz mumkin. Shunday emasmi? Shubhasiz, Ozarbayjonda O'zbekiston madaniyat kunlari madaniy merosni yanada targ'ib qilishga, ommaviylashtirishga, O'zbekiston bilan tanishtirishga xizmat qiladi. Va shu shubhasiz O'zbekiston va Ozarbayjon munosabatlarini yanada bir yuqori darajaga olib chiqishga xizmat qiladi deb o'ylayman.
Bu yıl Azerbaycan halkının yetuk farzandı, davlat arbobi Heydar Aliyev tavalludining 100 yilligi Uzbekistan'da ham keng nishonlandi. Uning davlatlarimiz o'rtasidagi aloqalarni mustahkamlashdagi o'rni haqida gapirib bersangiz. Heydar Aliyev O'zbekiston va Ozarbayjon munosabatlarida o'rtasida do'stona munosabatlarida juda ham bir katta rol o'ynagan shaxs hisoblanadi. Chunki qardoshlik rishtalari sovet davridan boshlanib kelgan va Heydar Aliyev va Sharof Rashidov o'rtasidagi do'stona bir qardoshlik rishtalari namoyon bo'lib kelgan. O'sha davrda O'zbek-Ozarbayjon xalqlari o'rtasidagi madaniy, gumanitar va iqtisodiy sohadagi aloqalari juda ham bir yuksak darajaga ko'tarilgan. Va o'zimizda ham shu Markaziy Osiyo xalqaro institutida o'zida ham joriy yilning 15-may kuni Heydar Aliyev 100 yilligiga bag'ishlangan xalqaro konferensiya o'tkazilgan. Shunda Ozarbayjon hamkorlarimiz bilan bevosita shu Heydar Aliyevni O'zbek-Ozarbayjon munosabatlari rivojlanishiga qo'shgan hissasini yana bir bor o'rganib chiqib, bir fikr almashishga muvaffaq bo'ldik. So'nggi yillarda oliy darajadagi muloqotlar natijasi o'laroq davlatlarimiz o'rtasidagi munosabatlar rivojlangani yuqorida ham ta'kidlandi. Keling, endi Ozarbayjon va O'zbekistonning zamonaviy munosabatlaridagi o'ziga xos jihatlari haqidagi fikrlaringiz bilan suhbatimizni yakunlasak. Ikki tomonlama munosabatlar doim davlat rahbari bilan bevosita bog'liq bo'ladi. Shu jihatdan ham Shavkat Miromonovich Mirziyoyev va Ilhom Geydarovich Aliyev munosabatlari namunali sifatida va qardoshlik rishtalarini ochib berishga yordam berishda juda ham katta xizmat qilib kelmoqda. Hozirgi kunda 150 tadan ortiq ikki tomonlama shartnomalar imzolangan va yuqorida aytib o'tganimdek, iqtisodiyot sohasidagi kooperatsiyani 6 barobar ko'tarishga sababchi ham bo'lib qolgan. Va xalqaro munosabatlar xalqaro maydonida ham O'zbekiston bilan Ozarbayjon bir-birini qo'llab-quvvatlaydi. Ikkala davlat ham qo'shilmaslik harakatining ishtirokchisi hisoblanadi. Bu esa tashqi siyosatdagi tinchliksevar va siyosatining namunasi deb hisoblanadi. Shuning uchun ikki davlat o'rtasidagi munosabatlar keyingi yillarda ham yanada rivojlanib, o'z bir yanada bundan ham strategik sheriklikdan ham yuqori darajaga erishga muvaffaq bo'ladi deb o'ylayman. Suhbat uchun sizga katta rahmat, salomat bo'ling. Rahmat.